ey barcha xalqlar, kelib chavaqla, Xudoga atab yangitinglar, alqishlar. Chunki büyük Perverdigar hayvetliktir. U jahonga hukmdor, ulug' podshohdir. Baş egdirib badi u bizga dushmanimizni, boyig'imiz ostiga yiqildirdi yot xalqlarni. Nesiva qilib bizga tanlab badi bu yani, o'zi so'ygan Yoqubning faxri bo'lgan zeminni. Hüküm sürmek bulup Xudo taxt chiqdi chiqqan ara, chiqdi Perverdigar burg'a sadasida o'z o'rniga. Kuylanglar Perverdigarni yangritib nag'm-navo, kuylanglar podshoyimizni yangritib soz bilan naqsha. Chunki butkul jahonga padişahdır Perverdigar, munacatla itib uni kuylanglar. Hüküm sürmekte Xudo barcha xalq ustida, o'ltirib u o'zining muqaddas taxtida. Yig'ilib jahondagi Allah'ning hukmdorlari qo'shiladi İbrahim itiqod qilgan Xudoning xalqiga. Darhaq Xudoga tabadur butkul jahonning podsholari, eng oliy hukmrondir Perverdigar, jahon ahli ulug'lar uni.